C marker. Track. Ba'zi filmlar o'zining aqlni shoshiradigan vizual effektlari, realistik kompyuter grafikasi va xavfli harakat sahnalari bilan mashhur. Lekin bu filmni yaratish jarayoni qanchalik murakkab bo'lganini bilasizmi? Qanday qilib katta gorillaga haqiqiy obrazdek tuyuladigan ko'rinish berilgan va suratga olingan joylar chinakam joymi yoki barchasi faqat vizual effektlar yordamida yaratilganmi? Ha, gap 2005-yilda suratga olingan King Kong filmi haqida ketyapti. Hozir biz sizlar bilan King Kong filmidagi sahna ortidagi jarayonlar, sehrli vizual effektlar tahlili va suratga olish jarayonining asl haqiqatini ko'ramiz va ba'zi narsalarni bilib olamiz. Keling, avval film haqida qisqacha ma'lumotni bilib olsak. Bu film 2005-yilning 14-dekabrida dunyo ekranlariga chiqdi va uning byudjeti taxminan $207 million tashkil qilgan va bu o'sha paytdagi eng qimmat filmlardan biri edi. Jahon bo'yicha umumiy daromadi esa $562 million tashkil qilgan. Film tijoriy jihatdan muvaffaqiyatli bo'lgan va Universal Pictures uchun katta foyda keltirgan. Undagi hayotga o'xshash harakatlar va jang sahnalari orqasidagi mashaqqatli ishlar tahsinga loyiq. Ajoyib qo'yish sahnasida aktyorlar dinozavrlardan qochishmoqda. Bu juda xavfli, lekin o'zlari uchun bu sahna biroz kulgili hisoblangan. Shuni aytish kerakki, bu sahnani olish uchun aktyorlar studiya ichida yugurish yo'lakchasiga o'xshagan platformada yugurishlari orqali suratga olingan. Bu yerda aktyorlar bir joyda turib yugurayotganliklarini ko'rsatishadi. Orqada esa yashil fon, green screen joylashtirilgan. Keyin esa grafik animatsiya jamoasi dinozavrlar va o'rmon fonini yaratishgan. Bir sahnada Naomi Watts jungli o'rmonidagi daraxtlarning tomiridan osilib turgan bo'ladi. Bu sahna nihoyatda xavfli tarzda ko'rsatilgan. King Kong va T-Rex, ya'ni tiranozavr o'rtasidagi jang sahnasi to'liq kompyuter grafikasi bilan animatsiya orqali yaratilgan. Lekin Naomi Watts alohida suratga olingan. U joyda ko'k kostyum kiygan jamoa uni turtib harakatlantirgan. Shunda uning harakati yanada tabiiy ko'rinadi. Endi esa filmning bu sahnasiga e'tibor bering. Unda aktyorlar chuqur jarlik ichida g'alati hasharotlar bilan kurashishadi. Bu hasharotlar ham aslida vizual grafika yordamida yaratilgan. Ushbu sahnani suratga olish uchun studiya ichida maxsus loy to'ldirilgan joy tayyorlangan. U yerda ba'zi jamoa a'zolari yashil rangli kostyum kiyib olishadi. Shunda ular hasharotlarning harakatlarini aktyorlik bilan namoyish qila olishlari mumkin. Bu yerda ko'rib turganingizdek, ko'k rangdagi rekvizitlar keyinchalik kompyuter grafikasi orqali g'alati hasharotlarga aylantiriladi. Bu sahnani ham suratga olishdan oldin uning oldindan tasavvuri, pre-vizualizatsiyasi tayyorlangan. Ya'ni hasharotlarning chizmalarini va sahnaga mos ravishda ularning harakatlari oldindan loyihalashgan. King Kong daraxtni chuqur jarlikka uloqtirmoqchi bo'lgan sahna. Bu sahna uchun ham alohida dekoratsiya tayyorlangan. Aynan shu dekoratsiya markazida katta daraxt tanasi qo'yilgan bo'lib, u ko'k ekran bilan o'ralgan. Bu tana aktyorlar bilan o'zaro ta'sirlashuvi uchun harakatlantirilgan va silkitilgan. Bu esa aktyorlarga haqiqiy kurashni his qilish imkonini bergan. Bu yerda biz aktyorlar studiya ichida soxta daraxtlarga osilib aktyorlik qilayotganliklarini ko'rishimiz mumkin va bu ko'rinish vizual effektlarsiz ancha kulgili tuyuladi, to'g'rimi? Lekin keyinchalik bu sahna xavfli o'rmon va maxluqlar bilan vizual effektlar orqali uyg'unlashtirilgan. King Kongning o'zi esa butunlay kompyuter grafikasi orqali yaratilgan. Keyingi sahnada esa Naomi T-Rex ustida ko'rsatiladi. Aynan shu sahnada Naomi ko'k rangli moslamani minib turgan bo'ladi. Keyin esa kompyuter grafikasi orqali tiranozavriga, ya'ni T-Rexga aylantiriladi. Har bir sahna uchun oldindan pre-visualization, ya'ni oldindan tasavvur qilingan sahnalar tayyorlangan va aynan shu asosida suratga olingan. Dekoratsiya eski toshlar va o'rmon rekvizitlari yordamida yaratilgan. Shunda sahnalar yanada realistik ko'rinish beradi. Naomi Watts filmda Andarov rolini o'ynagan aktrisa. Ko'zga ko'rinmas gorilla bilan emotsional va qo'rqqan holatda aktyorlik qilish kerak bo'lgan. Bu esa juda qiyin edi.
Endi esa hammaga qiziq bo'lgan sahnaga, ya'ni King Kongning harakati va yuz ifodalari qanday qilib bunchalik real ko'rinishga keltirilgan sahnaga yuzlansak, bu qanday qilinganini va bu ish ortida kim turganini bilasizmi? Albatta bu Andy Serkis. Andy Serkis Uzuklar hukmdori filmidagi ajoyib rolni o'ynagan. Ha, bu Gallumi roli edi. Bu filmda u maxsus motion capture, ya'ni harakatni yozib oluvchi kostyum kiygan. Unda uning tanasi va yuz ifodalari raqamli ravishda yozib olingan. Xuddi hozir ekranda ko'rayotganingizdek. Filmda King Kongning barcha harakatlari va yuz ifodalari to'liq Andy Serkis tomonidan berilgan. Yana bir qiziqarli faktga yuzlansak, Andy Serkis Yangi Zelandiyadagi hayvonot bog'iga borib, gorillani shaxsan kuzatgan, ularning harakatlari va yuz ifodalarini o'rgangan. Shunda King Kong yanada realistik ko'rinish berishini taxmin qilgan. Yana bir murakkab sahna bu King Kongning New Yorkdagi Empire State Building minorasiga chiqishi va u yerdagi samolyotlar bilan kurash sahnasi edi. Bilasizmi, bu sahnaning barchasi Yangi Zelandiyada suratga olingan, lekin New York sahnalari uchun katta studiya dekonstruksiyalari qurilgan. Naomi Watts zamonaviy texnologiyali xavfsizlik tizimiga bog'langan holda suratga tushgan. Fon esa faqat yashil ekran, green screen edi. King Kongning Empire State binosidan qulash sahnasi to'liq motion capture va kompyuter grafikasi texnologiyalarining uyg'unligida yaratilgan. Bu sahnada Andy Serkis Kong obrazida maxsus harakat yozuv kostyumida bo'ladi. Naomi Watts esa yumshoq yashil rekvizitga o'tirgan holda aktyorlik qiladi. Bu esa keyinchalik King Kongning qo'liga aylantiriladi. Empire State Building ustidagi King Kong va jangovar samolyotlar o'rtasidagi jang sahnasi ko'k ekran, blue screen va mexanik platformalar yordamida suratga olingan. Samolyotlar studiya ichida harakatlanuvchi platformalarga o'rnatilgan. Shunda ular parvoz qilayotgandek harakatlana olgan. Keyinchalik VFX jamoasi New York shahri, uning osmono'par binolari va jangovar samolyotlarini 3D modellashtirish orqali yaratadi. Shunda bu sahna yanada realistik va hayajonli jangga o'xshab ko'rinadi. Xo'sh do'stlar, bu King Kong filmining sahna ortidagi haqiqiy mo'jizasi edi. Bitta film yaratish uchun qancha mehnat, ilg'or texnologiya va fidoyilik kerak bo'lishini ko'rish butunlay boshqacha tajriba. Ha, bu film suratga olinganiga roppa-rosa 20 yil bo'ldi. Endi bir savol bilan siz bilan xayrlashamiz. Sizningcha, bizning o'zbek kinoijodkorlari xuddi shunday film yaratishlari uchun oradan yana necha yil o'tishi kerak? Fikringizni albatta izohlarda yozib qoldiring.